Bu yerga 30 yil oldin kelganimda farzand kutayotganim sabab juda ham xursand edim. Biror korxol bo'lib, hech qachon farzand ko'rolmaydigan bo'lib qolaman deb o'ylamagandim. Yelena hozir 52 yoshda. U 1990-yil sobiq Chexoslovakiyada sterilizatsiya qilingan. Chexiya ombudsmaniga ko'ra, minglab ayol majburan sterilizatsiyalangan. Hamshira keldi. Qo'lida qog'ozlar bor edi. Men qo'l qo'yib berdim. 2 marta kesir kesish amaliyoti bilan tug'ayotgandim. Ular jarrohlik amaliyoti vaqti meni bir yo'la sterilizatsiya qilishgan. Chunki qattiq og'riq vaqti istalgan narsaga qo'l qo'yib yubora berganman. Aksar sterilizatsiyalar 1970 va 1980-yillarga to'g'ri kelgan, ammo 2007-yilda ham qayd qilingan. Aksar ayollar Lula millatiga taalluqli bo'lgan. Biz Lulalar jamoasi oilamiz katta bo'lishini yaxshi ko'ramiz. Kimningdir opasi, onasi yoki qizi bo'lgan qurbonlarni bilaman. Bu narsani butun tumanlar bo'ylab, xuddi konveyer shaklida amalga oshirishganga o'xshardi. Markaziy Yevropada tarix bo'yi doim kamsitilib kelganmiz. Lo'lilar qaloq, ular to'g'ri kelmaydi va o'g'ri deyishgan. Ko'plab lo'lilar fashistlar davrida konsentratsion lagerlarda o'ldirildi. Jamiyatdagi bu kabi nafrat birdaniga yo'qolmaydi. Kumar ayollar nomidan tashviqot kampaniyasi olib boradi. Mening rolim 17 yil oldin ayollarni birlashtirishga harakat qilganimda boshlangan. Ijtimoiy soha xodimlarining ayollarga ta'sir o'tkazish holatlari uchrardi. Ayollarga bosim o'tkazib, ularni jarrohlik amaliyotiga borishga ko'ndirishardi. 2009-yili Chexiya hukumati g'ayri-ixtiyoriy sterilizatsiya bo'yicha ta'assuf bildirdi. Endi deputatlar ko'proq ayollar tovon puliga haqli bo'lishi uchun yangi qonunni ko'rib chiqishmoqda. Ayrim ayollar bu adolatni umuman ko'ra olmaydi. Onamning ismi Marta Pushkova edi. Bu uning yotoqxonasi. U birinchi faollardan biri edi. Onam sterilizatsiya qilinganda 24 yoshda edi. U shifoxonadan kelgan vaqtda yig'laganini eslayman. Mana bunday qilib yurgandi. Bukchayib qolgan va qornini ushlab olgandi. Onam vafot etgani uchun boshlab qo'ygan ishini tugata olmaydi. Chex hukumati tovon pulini tasdiqlasa ham ko'plab ayollar uni ololmasligi mumkin. Chunki ular sterilizatsiya qilingan joy endilikda Slovakiya. Gap pul haqida emas. Agar biz ramziy ma'noda chex mayda chaqasini olsak ham katta g'alaba hisoblanadi. Chunki bizga nisbatan qilingan noto'g'ri amalga qarshi jangga kirishganmiz.